Mana kese yasanmay kegin, çıraylık sen yasanmasamın. Mana kese yasanmay kegin, çıraylık sen yasanmasamın. Altın değmen zılva boyun yarım, altın zincir asam sana. Altın değmen zılva boyun güzel nigar, altın zincir osalmasam o. Bana kesen taramay kegin, ne de gülün taralgını var. Bana kesen taranmay kegin, ne de gülün taralgını var. Bana kesen taranmay kegin nigarım, ne de gülün taralgını var. Bu dünyada kızlar zatını, ne de sendek yaralgını var. Bu dünyada kızlar zatını, nigarımdek yaralgını var. Ettir çiçip avare bulma yarım, şaşmasam o ettir pıraysa. Ettir çiçip avare bulma güzel nigar, şaşmasam hoş mu yaparaysan. Kiçilede ay bulmasa, kili ve gin yenim qarıza bir ay sen. Kiçilede ay bulmasa, kili ve gin mini ayım sen. Kiçilerde ay bulmasa nigarım, kili ve gin yanımda minin ayım sen. Kili ve gin yanımda yalğız ayım sen. Hem de taqdirdaş
do'stlarimga deydigan gapim hamda biz alayda bir kang qursak bo'lmasak bo'lmaydi. Biz kechirimchan bo'lmasak bo'lmaydi. Hamda bizni himoya qiluvchilar davomli biz bilan qachongacha birga turdig'ini bilmaymiz hamda. Unda bo'lgandaki biz cho'qim biz bilan bir qatim uchrashgan odamni ko'nglini utib olishga moyil bo'lmasak bo'lmaydi. To'g'ri. Hamda odamlarimiz xilma-xil bo'ldi. Ba'zi odamlar niyati shunda to'g'ri. Bizni yoki ama ya mundaq bir ifodalash uchun to'g'ri ifodalanmaylamda qarg'u deb qo'ydigan odamlar bor. Buni ma qarg'u odam kepto ma qarg'uning programmasini ko'rdik. Qarg'uning naqshini аңда qarg'u bir odam bor, san'atchi, birisi so'z ishiltish iqtidor yaxshi emas. Munda so'zdan ishilib qo'ydiki, unda odamlar bir yerlar uchrashgan vaqtida ba'zida bak mehribonlik qilib ketadi hamda. So'zi unda olgan bilan, ammo o'ylab qolamiz. Nima bo'lsa bu ko'ngilni og'ritib o'tib, kayindan abo so'ragandek bir ish bo'ldi-ku bu. Ularni u o'tganlardan o'tib ketdi hozir. Shaxsan men ham o'tib ketdim. Men fursatni bak g'animat bilmayman. Qandaqli bir odam bo'lsa, shuni ko'nglini ussam deyman. Mushu mencha bo'lsa, mushuni qalbida men yashasam, o'zimni shuni qalbida tashviq qilsam deydigan bir ideya keldim hozir. Jenim bak tatlı bo'lsa kerak. Bak tamagar bo'lsam kerak menimda. Nurg'un narsani tamoq qilishim sababli shunda bo'lyapmanmi? Ammo butkul mushu qarindoshlarimga, taqdirdoshlarimga bo'libmi sal kang qursak bo'lganda o'zimizniki atrofi avod bo'lganligi, murod maqsadlarimizga tez yetkil bo'lganligini deb qo'yg'im keldi. Cho'lpon ko'zlarga ders o'tsam, men hozirgi ahvolimda bu kulkilik ish. Ham cho'lpon ko'zlar navbatida ular bilim fan bilan bizga qaraganda yaqinroq uchrasha oladi, fursati bor, qo'lda telefon bor, yaxshini ko'ra oladi, yaxshining rangining qanday ekanligi, o'rni nada ekanligi, qanday yerda turdiganligi, qayerda ifoda qilsa, qayerda go'zal bo'lganligini bular bizdan bildi. Hamda men cho'lpon ko'zdagi bu yerda dars o'tamayman. Bizimniki taqdirdoshlarimga hal qilgan masalalarni tushuntirish majburiyatim bor. Qolganlarga mening hozir deganlarimni doklad sifatida tushunsa bo'ldi endi. İbrahim Kamninki shu hayotga bo'lgan muomalasi, umidvorlik, ko'z qarashi, qatorliq taraflarda nurg'unlagan o'zi bilan taqdirdosh ham shundaqla jamiyatimizga nurg'unlagan kishilarimizga har taraflardan ulgi bo'lyapti deb o'ylayapman. Odam qaysarlik bilan yashagan vaqtda, umidvorlik bilan yashagan vaqtda ondan keyin bu hayotning rangdorligini his qila oladi ekanmiz. İbrahim Kamanım shunga o'xshash hayotga bo'lgan umidvorligi bilan ulgi bo'lyapti. Gülcemal adam kasbga bo'lgan muhabbat bilan butun yoshlarga ulgi bo'lyapti. Nima baxtga men ishqillarni paranglashib bugun. Rahmat. Shunchalik hayajonlanib ketyapman. Rahmat İbrahim ka. Undaqda bundan keyin bir arzu, planlaringizni anglab baqqım ba. Hamda hozir bizning bir ish qilyapmiz hamda. Mushu xabardor bo'layli yig'ilchilardan dehqonlar bilan munosabatlik bir ish bor qo'limizda. Mushu pista deydigan bir meva bor. Mushuni bir agronom inimiz bilan bu inimiz mushu texnik jihatdan yetakchiligini qildi. Dehqonning qo'liga o'tgandan keyingi texnik jihatdan yetakchiligini qilib, dehqonlarning qo'liga yetkazayotimiz. Bu san'atda buningdan keyin menga zo'r ilhom bor. Hamma jihatdan. Hamda buningdan keyingi etmoqchigan naqshlarimning temisi har jihatdan davomliq minnatdorlik tuyg'ular mangdu. Bek güzel arzu. Qilayotgan ishlaringizni rostini desam, texmi xalq bilan yaqinlashadigan, texmi xalq cho'kalaydigan bir ishkan deb o'yladim. Uning ustiga yaxshi bir planlar bilan, yaxshi bir niyatlar bilan yo'lga chiqibdi emasmi? Ishlaringiz texmi barakatli bo'lsin, İbrahim ka. San'at hayotingiz texmi bir natijali bo'lsin. Albatta, texmi ko'p natijalarni qo'lga keltirishingizga biz chin ko'nglimizdan rahmat. Bak hoş oldum, nurg'un programmalarga chiqdim. Bugun men eng rahat o'tirgan bir program bo'ldi. Rahmat İbrahim ka. Bak rahat o'tirdim. Hammamizning ishi yaxshi bo'lg'ay. Cho'lda Bo'ston hamkorlik dehqonlar hamkorlik maydonini qurgan inim Mo'ydullarga rahmat aytaman hamda. Rahmat.
İşleringlar texmi bereketlik bolsun. Ha. Siz texmi köp mahsulotlarga, texmi köp yangi ishlarga obraz vakili bo'lishga tegishli ham bo'la oladigan obrazga ega bo'lgan san'atkorimiz aka. Ha, undaqda siz bilan paranglarimiz faqatla oxirlashadigandak emas. Yeni qiziq gaplar chiqib qoladi. Yana nurg'un so'zlarimiz, hikoyalarimiz bordek tuyg'uda. Ammo Guljamonadan boy deganga o'xshash, keyin yana yangi ijodiyatlaringiz bilan, yangi hikoyalarimizni yana bir son programmamizda bir ko'rishaylik aka.